Ko'proq mablag' topgan odamga 300 ming so'm sovrin. Qanaqa 300 ming olgan 500 ming so'm. Ha, bo'pti, mana 500 ming bo'lsa 500 ming, mana 500 ming bo'ldi. Ko'proq kim topsa o'shanga 500 ming sovrin. Ayiq. Мороженое. Tish. Zifi. Gamburger. Lar. Tarvuz. Suye. O, reaksiya ko'rdingizmi? Shuni. Xum. Chuvalchi. Мороженое. Kulcha. Yurak. Endi o'rtaga suring, sening bitta necha bo'lganini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta. Sizda 1, 2, 3, 4 ta. 500 ming so'm kimga ekan? Manga ekan. Manga. 400 ming so'm bor. Yana 200 ming qo'shib beraman.